assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari akalar sotiladigan mollarimiz keldi ikkita işte bo'g'ozimiz yetib keldi biri 2 kurak biri 8 kurak, biri puli yaxshi o'rtacha biri arzonidan o'zi aslida ikkalasi ham arzon sanamizni eslatib o'tamiz bugun sanamiz e, akalar 27 dekabr 2023 yil hafta kuniga bugun chorshanba e, bo'ldi sotiladigan bitta arzon bitta shved o'ta zo'rlaridan xudo xohlasa birinchi mashinadan shinadan u ham bu ham ikkalasi ham xususiyatga ega akalar 6 oylik bo'g'oz ekki kurak zoti toza qoni zo'r xudo xohlasa endi molni ko'ryapsizlar hamma yo'g'i joyida mol qilaman degan aka ukalarga nihoyatda tinig'i Tashab qo'ysa xudo xohlasa zo'r mol bo'ladiganda akalar pulini to'g'riga e, boshqa kanallarda g'unajilarni ko'ryapmiz tishi ek kurak to'rtta bo'lsa ham sizlarga bekorga mana shu mol tishini ochishni keragi yo'q ek kurak akalar olti oylik bo'g'oz chiqdi yana o'zinglar borganda tekshirib olverasizlar puli akalar sakkiz e, million besh yuz ming so'm baho qo'ydik kami bor ozgina yo'l kira dastavka lari hamma yo'gq'i ichida sakkiz million besh yuz ming so'm to'g'ri eshitdinglar e, bizda bilasizlar mollar arzon xudo xohlasa mana shu mol ham nihoyatda zo'r mol chiqadi 8 million 500 yuz ming so'm endi bizda yetalaydigan odam yo'q bo'lmasa yetalatib hamma yo'g'ini ko'rsatardim mollar kecha kelgan yeb ichishlari hamma yo'g'i e, yashir pashurlari hamma yo'g'i sinaldi molda gap so'z yo'q hech qanaqa aybi yo'q mana qonini ko'ryapsizlar mana orqa tomondan to'ygan mol xudo xohlasa tuqsa bular 10 e, millionga misol uchun to'g'riga biz o'zimiz ham olaveramiz tuqqanini sakkiz million besh yuz so'm kam bo'l. buni to'g'ri gap olib foydalaninglar yo boshqa qilinglar emas mol qilib olinglar zotini ko'paytiringlar endi ekki kurak hali xudo xohlasa molda hayoti kelajagi hamma yo'g'i oldinda 100% mana molni orqalari ham zo'r oldilari ham kallalari bir endi men nuqsonni ko'rmayapman endi nuqsoni bo'lsa komentariyada bemalol yozib qo'yaverasizlar mana ekki kurak narsa 8 million 500 ming so'm kami bor tak mana bu molimizga kelamiz bu molimiz besh oylik chiqdi tekshirdik lekin mol nihoyatda sinalgan shoxlarini qirqib unaqa pardoz mardoz qilmadik dehqondan обычный keldi shunday chiqarilyapti unaqa hech balo qo'shilgani yo'q yeb ichishlari zo'r tishlari sakkiz kurak katta katta bosmagan besh oylik puli olti yarim million so'm ozgina kami bor dastavka yo'lkira arqamlari hamma yo'g' ichida endi bunaqa arzon mol to'g'risi bo'lmasa kerak lekin molni taylari taglari yelinlari yomon yumshoq ekan mana oyoqlari ma sutdan endi textatibdi mana suti hali endi hozir soqsa ham chiqsa kerak lekin suti yo'q deb sotamiz biz mana yetti litr sakkiz litr sut bergan mol endi bu mol to'g'risi haligi rossiyadagi akalarimiz pullarini misol aqa baqa qilyapti kimgadir berib qo'yyapti mana shunaqa arzon mollardan to'g'risi tashlab qo'ysanglar akalar pulinglarga kelganinglarcha pul qo'shilib qoladi men misol o'zim shaxsan kerak bo'lsa sotish voraman mana shu mollarni yoniga bolasi tushib qolsa bo'ldi hozir misol uchun mana olti yarim million so'm i manosi sakkiz yarim million so'm ikkalasi qancha bo'ladi olti yarimga sakkiz yarim o'n to'rt o'n besh million bo'ladimi mana jupiga kami bor olti yarim millionu sakkiz yarim million so'm molni mana arqalarini bellarini ko'ringlar hamma yo'g'i joyida xudo xohlasa olgan odam воshi mazza qiladi jupiga olib qo'ysanglar ham bo'laveradi tashlab qo'ysanglar xudo xohlasa bu mollarni yoniga bolasi tushib qolsa bemalol endi bular telefonimiz to'g'risi unaqa kuchli emas iloji boricha sizlarga mana shu hamma yo'g'ini olishga harakat qilaman bo'ylari biru biru yigirma biru yigirma besh shunaqa atrofida biru yigirma bilan bir u yigirma beshni hisob olaverasizlar men hozir to'g'risi o'lchaganim yo'q endi hozir biyoqdan keldim srazi akalar ko'pchilik telefon qilyapti mollar chiqadimi aka bugun mana shunga tezda mana orqalari butun faqat molni baqish kerak xolos boshqa gap so'z yo'q mollarni maqtashni keragi yo'q o'zi pullari şey, е е копейka bo'lyapti sakkiz yarim millionga mana olti yarim millo mana akalar o'n besh million so'm komentariya o'qiyapman rossiyani ko'p joylardan jigarlar salomlar yo'llayapti har biringlarga atvet qila olmayapman videoda Irkutskiy yana moskvani ko'p joylaridan men esimda qolganlari hammasiga alangali salom deymiz sog' bo'lishsin salomat bo'lishsin xudo xohlasa bizni qo'llab quvvatlaganlarga ming ming bor rahmat deymiz akalar bizni kuzatishda davom etinglar Mollarda arzonlari kapeyka narxlarda xudo xohlasa aynan bizda zo'rlari yana oldinda juppiga mana sakkiz yarim olti yarim o'n besh million so'm kami bor ikkita bo'g'oz olasizlar bitta mol olyapsizlar o'n besh millionga ikkita bo'g'oz mana foyda qiladigan joyiga xudo xohlasa mollar yetib kelgan sog' bo'linglar salomat bo'linglar adresimiz andijon viloyati marhamat tumani nomerimiz to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz nomerdamiz